Assalomu alaykum ustoz. Ayollar nafil ro'zalarini eridan ruxsat so'rab tutadi deb eshitganmiz. Lekin qazo ro'zalarini ham eridan so'rab tutishlari kerakmi? Demak, nafil ro'zalarni eshitgan ekanmiz, u o'sha nafil ro'zalarga xos. Qazo ro'za esa farz. Farz. Chunki Ramazon-i Sharifda ayollar mayli uzrli holda bo'lgan bo'lishlari mumkin. Masalan, hayz ko'rgan bo'lsalar bir necha kun tuta olmaganlar, shuni qazosini ro'zadan keyin tutib bermoqchi bo'lsalar, erdan ruxsat so'ramaydi, chunki u farz. Kafforat ro'zalarga ham erdan ruxsat so'ramaydi. Nazr ro'zalarga ham erdan ruxsat so'ramaydi. Zimmasi vojib bo'lib qolgan ro'zalar ular. Faqat nafil ro'zalar borasi, masalan, dushanba, payshanba kuni tutmoqchi. Ha? Oyni yorug' kechalari, ya'ni Badr kechalari deydi, oy to'la bo'lgan paytda, masalan, 14, 15, 16 kunlari yoki oyni boshida o'rtasi oxirida tutiladigan yoki Shavvolning 6 kunlik ro'zasi bor, Sha'bonning ro'zasi bor, Zulhijjaning 9 kunlik ro'zasi bor. Ha, Ashura kunining ro'zalari bor va hokazo. Bunaqa nafil ro'zalarda eldan ruxsat so'raladi. Ammo qazo ro'zani, kafforat ro'zalarini yoki nazr ro'zalarini tutishlikda eldan ruxsat so'ralmaydi, chunki Allohning buyrug'i u. Allohning buyrug'i borasida erni izni shart emas. Allohning bisavob